Yaxshi o'tiribsizlarmi? Dada, hammomga kirsam ikkita bir xil sochiq turibdi. Bittasini tepasiga B harfi yozilgan. Bittasini tepasiga K harfi yozilgan. B harfi yozilgani bolalardagi bo'lsa kerak deb o'ylab, K harfi yozilgani degan artib chiqardim. Ahmoq. Ikkala sochiq ham meniki. B degani betniki. K degani Bu kızı bulup sana bulamazsın ya.